Bugungi kunda yoshlarning turli mafkuraviy ta'sirlar nishoniga aylanishi va turli oqimlarga kirib qolishlarining asosiy sabablari diniy ilmlarni o'rganish uchun munosib ustoz tanlamaslik. Mana shu birinchisi. Keyinchisi ishonuvchanlik. Qanday xabar kelsa, o'shani ishonib ketishlik. Ayrim hollarda qaysarlik qilishlik. Bitta masalani ushlab olib, undan keyingi masala bor, to'g'ri masala yo'q shu deb qaysarlik qilishlik. Yo'inki bugungi kunda eng dolzarb aytadigan narsamiz yoshlarimiz shon-shuhratga erishishlik. Hozir mana ko'rsangiz, internet tarmoqlari ko'rsangiz, yosh yigitlar qo'rqmay oyatdan, qo'rqmay hadisdan uncha bilimi yo'q. Chunki bilimi yo'qligini hadisda aytishligidan, hadisni tafsir qilishligidan bilasiz. Bemalol da'vat qilishyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatlaridan yuz o'girish, unga xilof amal qilish dunyoda fitna fasodni kelib chiqishiga, oxiratda alamli azob sabab bo'lib qolishi mumkin. Bu haqda Alloh taolo Qur'oni Karimda شنو مرحمتك لك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم صدق الله العظيم نور سورة 63 آية پیغمبرنين أمرغا خلاف اشتتادغان kimseler özlerge birer külfet yetip qolishidan yoki alamli azob yetib qolishidan saqlansinlar dedi Alloh taolo. Kim payg'ambarning amriga xilof ish qilsa, unga kulfat yetib qolishligidan Alloh taolo ogohlantiryapti. Ba'zi bir hozirgi chiqayotgan oqimlardan ba'zilari nima deyapti payg'ambarimizga ko'p haqorat so'zlarni aytayapti. U ham adashgan deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam adashlikdan payg'ambarlar biz e'tiqod qilamiz adashlikdan gunohlardan pok deymiz bizda aqidamizda. Mana bu oyat bizga yetarlimi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatlariga amal qilishimizga mana shu oyat dalil bo'la oladimi? Dalil bo'la oladi. Va jumladan yana davom etamiz. Niso surasi 80-oyatda. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. May yuti'ir rasula faqat ato'alloha وَمَنْ تَوَلَّ فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا صدق الله العظيم. Yani kimde kim payg'ambarga itoat etsa demek u Allohga itoat etibdi. Alloh taolo aytibdi. Marhamat qilyapti. Mana ko'ryapmizki agar biz payg'ambarga itoat etsak Allohga itoat etgandek bo'lamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir hadislarda shunday dedilar. Kullu ummati yadkhuluna al-janna illa man aba dedilar. Ummatlarning hammasi jannatga kiradi, faqat o'zi xohlamagan kishi kirmaydi dedilar. Hadisni davomida keladi. Qalu wa man ya'ba ya Rasululloh. Aytishdiki kim o'zlari kirishni xohlamaydi? Ey Rasululloh jannatga dedilar. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, qola man ato'ani daxolal janna. Kimiki menga itoat etsa jannatga kiradi dedilar. Va man asoni faqat aba. Va kimiki menga itoat etmasa jannatga kirmaydi degan ekanlar. Demak biz hadislarni eshitganimizda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislariga va sunnatlariga albatta amal qilishligimiz kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sunnatni mahkam ishlagan odam hech qachon to'g'ri yo'ldan adashmaydi. Sunnatni biz aytayotgan sunnatlarga ergashgan odam hech qachon to'g'ri yo'ldan adashmaydi.